Videoda biz 4 ta o'yinchi bo'lib qishloqda quvlashmachoq o'ynaymiz. O'yinchilar mendan qochish uchun ularga 5 xil tosh beriladi. Toshlarning 3 tasi ularni personajini kichkina qilib qo'ysa, bittasi juda ham gigantlashtiradi va so'nggi bittasi ularni Minecraftdagi personaj shaklga keltiradi. O'yinchilarni quvlashim uchun esa menga bitta almazli bolta hamda bir stak o'qitilgan oltin olma beriladi. Qaysidir o'yinchini birinchi tutib olib o'ldirsam, u meni o'rnimga keyingi raundga quvlaydi. O'yinchilar kichkina bo'lib olib, birorta blokni orasiga kirib o'tirishlari umuman mumkin emas. Ular har 30 sekundga gigantlashib o'z joylarini o'zgartirib turishlari shart. Obunachilar, sizlardan iltimos, agar haligacha kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hoziroq obuna bo'lib qo'yinglar. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zaikboy. Sizlarni yana yangi videomda ko'rib turganimdan xursandman. Bugun biz bilan birga 3 ta darmayet, ulardan biri Pixjon. Hammaga assalomu alaykum. Obunachi, sizlar bilan men Pixjon. Bugun yangi videoga xush kelibsizlar. Ruby. Barcha salom, sizlar bilan men yana Ruby, Zaikboy yangi videosiga xush kelibsizlar. Va Felix qorni katta. Assalomu alaykum. Qonday mahkammi? Do'stlar, qondaysizlar? Bolalar, o'yin shartlari sizlarga ma'lum va bu darmayetlarga men 15 yoki 20 sekund vaqt beraman. Ну, mendan qochish kerak. Xo'p, bo'ldi, qochishinglar mumkin. Pix qochdi. Ruby ketdi. Felix ham ketdi. Mo'may ham topolmaydi. 1 Qochish kerak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Do'stlar, men bularni ya'ni qo'shishni boshladim. Qani bular qayerda ekan? I, Pix ko'ryapman hozircha. Ko'chma ko'rib qoldi. Ha, keling, qani kelingchi. Vallahi ko'rishinglar mumkin qochishini. Qoch, qoch, qoch. Qolganlar qayerda keling. Ekan? Qolganlar. Keling deysiz, ey. Keling, давай, qani kuchingiz keling. Qolganlar Birinchi bir qayerda? kuchingiz qaysi go'rgacha yetadi? Bular kichkina bo'lib olib turib qaysi go'rdadir qochib yuribdi-da, lekin bularni umuman ko'rish iloji yo'q. Bolalar bir-bir katta bo'lib, Yottirolmaysiz, ey, hayotda olmaysiz mani, ey, chuvak. Ha, hozir ko'ramiz. Ye, blokchi kirib ketdi. Birinchi sen. Bo'ldi, bo'ldi. Bu ikkovini endi quvlashim kerak. Birinchi sen. Bo'ldi, bo'ldi. Bu ikkovini endi quvlashim kerak. Birinchi bo'lib o'lib qoldim, mayli, men kutib o'tiraman. Bu safar imkoniyat bermaymiz bergan, mayli. Birinchi man qidirar. Da Rubbini ikkovini ham ko'ryapman. Ye, Короче, ey, to'xtanglar, bittaga bloklardan foydalanib. Ey, bag bo'lib qoldi. Suvga tushib qoldim. Suvga tushib ketdim. Xo'p,